Hurmatli obunachilarimiz diqqatiga. Kanalimizdagi videolarni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 93% ni tashkil qilyapti. Bu loy degani. Shuning uchun ham sizlardan iltimos. Kanalimizga obuna bo'lib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Biz esa sizlar uchun bir-biridan ajoyib bomba videolarni chiqarishda davom etamiz. Obuna bo'lganlarga kattakon rahmat. Assalomu alaykum Shahzodbek blogger kanali a'zolari va meni ko'rayotgan aziz tomoshabinlar. Sizlar bilan kamina Shahzodbek bo'lyapti. Bugungi video roligimizda bir hashelez uz, ya'ni qadamlarga pul beruvchi dastur haqida bo'ladi. Ushbu dastur nima uchun operator bilan bog'lanib bo'lmayotganligi, hamda kim pul beryaptimi, bermayaptimi va bitta-ikkita savollarga, kommentariyadagi bitta-ikkita kelgan savollarga javob berishga harakat qilaman bugungi video roligimizda. Qisqa muddatdan keyin biz boshlaymiz. Azizlar, birinchi savolimiz, ya'ni operator bilan bog'lanayotgan paytlarimiz uzilishlar, keyin esa kuttirishlar bo'layotgani sababini aytib o'tdim operatorga. Hamda keyin ushbu uzilishlar va kuttirishlar texnik muammolar sababli bo'layotgan ekan. Nasib bo'lsa bu muammolar bartaraf qilinadi. Va men operator bilan bog'langan vaqtim 2,5 soatda uje operatorga bog'landim va savollarimni berib o'tdim. İkinci savol esa hammani qiziqtirayotgan savol, qadamlarga pul berilyaptimi degan savolga. Azizlar, qadamlarga pul berilyapti, faqat ular o'zini rejimida beryapti pulini. Masalan, bugun yurgan qadamingiz ertaga berilmaydi, indin ham berilmaydi, faqat o'zini rejimida. Ya'ni men 16-17 sana kuni yurgan bo'lsam, 25 sana kuni, ya'ni 25 sana kuni 15 bilan 16 noyabrni pullarini berilyapti. Asta-sekin berib borilyapti. Bu sababi, ya'ni oldingi safar dastur bugun yurgan qadamingizni ertaga siraza abitta berdi va o'ziga pul yetmay qoldi. Oldingi yurgan qadamlar esa hisobga o'tmadi. Shu uchun sizlar dasturda shunaqa muammolar kuzatilmasin deb ushbu rejimni yo'lga qo'ydim dasturchilar. Hamda keyin dasturda ko'plab uzilishlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Hammada xuddi shunday. Bu sizning telefoningizda ayb emas. Ya'ni menda ham bo'lib turgan, masalan, dastur o'zini-o'zi chiqarib yuborishi, internetingiz yo'q, yoqilmagan, yo'lmasa tezlik pastmi, barobar deb chiqarib yuboradi. Birinchidan, keyin ikkinchidan esa dasturiga yangilanish keldi deydi. Lekin Play Marketga qaragan bo'lsangiz, kelmagan bo'ladi ushbu yangilanish. Hamda ki uchinchisi, dastur login va parolni yana qayta kiritishimiz. Uchinchisi. Bu hozircha dasturga ko'proq nagruzka bo'layotgani sababli ushbu dastur xuddi shunday texnik muammolar kuzatilyapti. Nasib bo'lsa bu muammolar bartaraf qilinadi degan umiddaman. Hamda keyin dasturning operatorlari nomerini bilmayotgan foydalanuvchilarimga mana shu videoni tagiga qoldiraman, mana shu videoni tagiga. O'zi chiqdi ham mana shu. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. 2,5 soat. Men uzoq 2,5 soat kutdim. 2,5 soat kutasizlar, ulanasizlar va o'zlaringizni savollaringizni berishingiz mumkin azizlar. Ham azizlar, yana bitta ikkita savollar, ya'ni pasportimni kirganimdan keyin menga xatari yo'qmi degan savollarga oldingi video rolikda ham aytib o'tdim, bitta Mahmadona operatorga aytib o'tdim ushbu savolni. Ushbu savolni hozir bunaqa xavfli tomoni yo'q. Agarda dasturga kirmasangiz, dastur o'zidan-o'zi avtomatik tarzda o'chirib ham mumkin ekan. Mumkin ekan. Keyin esa azizlar, Telegram kanalimiz bor, ya'ni mana shu Telegram kanalimiz. Shu Telegram kanalimizga kirib, a'zo bo'lib qo'yinglar. Ushbu Telegram kanalimizga jonli efirlar qilib boramiz, nasib bo'lsa. Ya'ni hozir YouTube kanalimizga bo'lmaydi bu jonli efir, sabab 1000 ortiq obunachi bo'lsa, ushbu jonli efir bo'ladi. Mana shu Telegram kanalimizga kirasizlar azizlar, Telegram kanalimizga kirib, a'zo bo'lib qo'yib, mana jonli efirlarim kutib, savollaringizga javob olishingiz mumkin. Va yana bitta narsani taklif etmoqchiman. Bu yerda menga ro'yxatdan o'tib bering, ya'ni qadamlarga pul ishlash dasturidan deb pasport seriyalarini berib o'tirmanglar azizlar, chunki bu noqonuniy. Hamda keyin o'zlaringizni IP, ya'ni IP kodlaringiz bor. Ana shu kodlar men hozir ushbu kod bilan o'zimni keyin ro'yxatdan o'tkazib, keyin sizlarga o'tkazsam, menga o'ra keyin jinoiy javobgarlik ham tortishi mumkin azizlar. O'shuncha o'zlaringizni o'sha videolarga qarab, videolarni ko'rib, mana shu kanalimda o'rgatilgan o'sha videolarga qarab, o'rganib o'zlaringiz ro'yxatdan o'tiringlar. Hamma azizlar, yana
Hozir mana shu videodan keyin biz operator bilan gaplashganimizni yozib olganmiz. Ishonmaydiganlar bo'lsa, kutib o'tirib, mana shu videorolikdan keyin ko'rishlari mumkin operator bilan gaplashganimiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz azizlar, ko'rishguncha deb qolamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz azizlar. Sizlar qancha podeshkada bo'lib tursanglar, men ham sizlarga xuddi shunday podeshkani qaytarishga harakat qilaman azizlar. Sizlar bilan Shahzodbek bo'ldi. Joningiz sog', o'zingizni asrab, sog'lik omonlikda yuring. Ваш звонок является первым в очереди и будет обслужен первым доступным оператором. Благодарим за терпение. Алло, ассаламу алейкум. Aka, qadamlarga pul beradigan dastur bo'yicha savollarim bor edi. Iltimos, turibgan qo'ymasangiz javob bersangiz deyman. Ya, turibgan qo'yiladi, qo'ymaydi. Endi operatorlarni qo'yib oldim. Aka, qarayna, hozirman o'zga ham 1 soatlar, kecha ham 1 soatlar telefon qildim. Nima uchun telefonni ko'tarmayapsizlar? Tak, xolosh, buni ham ko'payib ketganligi sababli texnik nosozliklar tufayli hamma birdaniga telefon qilgan paytda tushunsa ham qiyin bo'ladi. Yo, hech bo'lmasa operatorlar band, texnik nosozliklar bo'lyapti desangizlar ham bo'ladi. Birdana shu vizit ketadi, keyin o'chirib qo'ygan xuddi bir odam o'ynayotganday bo'ladi-da bular. Yo, o'chirib qo'ymaydi. Programma o'zi yarim soatda tap-tada o'chadi, bo'ldi, yana boshdan boshlaydi. Masalan, uchun hozir bizning programmamizda yarim soat nima bo'ladi? Masalan, yarim soat azalda turganda, shundan telefon o'chadi, yana boshqasi yana bir yana birinchi minutda yana boshlab ketadi. Boshlabda telefon o'chmagan bo'lishi mumkin. Oldingilarda ham, hozir ham shunaqa bo'ldi. 28 minut azalda bo'lgan, 29 minut azalda bo'lgan, to'g'ri ko'tarishi bilan 1 minutdan keyin o'chdi programma. Telefon o'chadi, to'g'ri. O'ta o'zlar, mana xuddi yusaldan misol telefon qilganingizda bir soat o'zi sarat o'chadi, to'g'rimi? Vaqt bo'lgan taqdirda. Xuddi shunaqa holat bo'ladi bizda. Ha, buni endi qachon to'g'rilaysizlar? Bir vizit ketadi, aytingiz kutib turing deb aytsam bo'ladi, o'chiraveradi. Qachon buni to'g'rilaysizlar? Yo, o'chib qolmaydi. Misol uchun, azizlarga 10 ta odam tursa bo'ladi, siz telefon qilasiz, misol bitta o'sha texnik nosozliklar bo'ladi, to'g'rimi bizda? Bu 700 mingdan oshib foydalanuvchini 20 mingta bittada telefon qiladi, tushunyapsizmi? 20 mingta odam bir vaqtda telefon qilgan paytda umuman tushunmaydi hech kim. Mayli, unga qay desak, dasturlar nima uchun ishlamayapti? Chiqaraveradi, keyin internetim 4G, keyin 4G'dan ham balam bo'lsa ham internet o'chib turadi. Nima uchun shu? Sabab. Bizning nosozliklar bo'ladi. Hozir foydalanuvchilar ko'payib ketganligi sababli shu narsani to'g'irlash maqsadida texniklarimiz olib boryapti. Shu sababli shunaqa holat bo'lyapti, xabar bittasiz hozir. Yaqin orada to'g'irlanib boradi, oldingidek ishlash boshlaydi. Narsa to'g'irlansin, endi O'zbekistonda endi bitta narsa yaratildi, endi oxirigacha zo'r bo'lib ketdimi endi? Bo'ladi, xotin. Yaxshi bo'ladi. Keyin pulni endi qachondan to'laysizlar hali unga, qadimlarga? Qadimlarga pul berilyapti? Yo, menga hozir berilgani yo'q, oldingi yurgan qadamlarimga ham berilgani yo'q, hozir ham berilgani yo'q. Qaysi oldingi yurgan qadamlar? Qaysi kunga misol? Hozir tekshirib beraman sizga. Mana shu nomerimda ochilgan. Nomerni aytib olasizmi? 91lik. 212. 212. 127. 67. 92. Qarang, mana 17 noyabrda, 18 noyabrda yurilgan 10000 qadamdan ham ko'p, lekin pul to'lanmagan. Так, уже техник нозозлик туфайли программа пул бериш олдини кечиб кеткан ҳолда адашмасам 15-чи ёки 16-чи ноябр кунлари учун пул тарқатилган ҳаммага. 14 йилда 15 ёки 16-чи ноябр куни пуллар берилган ҳаммага. Ҳозир камида 4-5 кунлик кечиб кеткан программа пул бериш керак. Ҳозир уже бугун или эртадан сизга 17-18 tushirib berish kerak. Shu 15 noyabrda kelsa tushirib beradi. Qolgan kunlar minus ham. Yo, minus emas. 15 kundagi o'zi kecha tarqatildi desam, 15 kun uchun kecha pul berildi. 15 kun uchun 10000 qadar yurgan bo'lsa, kecha pullar berildi xabar. Bugun uzi 16-17 ga o'tsa kerak. Mayli, rahmat katta jon. Sog' bo'ling.
It's alright.